britaniya menejment universitetida janubiy koreyaning coviddan keyingi davrda markaziy osiyo mamlakatlariga nisbatan strategiyasini shakllantirish uchun raqamli inklyuzivlik ko'rsatkichlarini takomillashtirish loyihasi doirasida markaziy osiyoda raqamli inklyuziv jamiyatni qurish xalqaro seminari bo'lib o'tdi tafsilotlar muxbirimiz lavhasida buyuk britaniya xitoy qozog'iston va qirg'iziston mutaxassislari ishtirok etgan seminarda dastlab yig'ilganlarga onlayn tarzda taqdimotlar namoyish etildi shu bilan birga so'zga chiqqanlar tomonidan raqamli inklyuzivning mavjud ko'rsatkichlari kamchiliklari tahlil qilinishi ularning sifatini va markaziy osiyo mamlakatlari voqeligiga yaqinligini oshirish alohida ta'kidlandi bu yerga raqamli transformatsiya haqida suhbatlashish uchun ko'plab mutaxassislar tashrif buyurganidan bag'oyatda mamnunmiz mazkur loyiha dunyoning ko'p mamlakatlarida amalga oshirilmoqda o'zbekiston ham bu borada juda yaxshi ishlayapti yurtingizga kelganimga uch yil bo'ldi va katta o'zgarishlarni guvohi bo'ldim ahamiyatlisi shundaki bu raqamli transformatsiya bo'yicha izlanishlar olib borish uchun ajoyib imkoniyat aytishim mumkinki jarayonlarning bir qismi bo'lish biz uchun faxr ma'lumot uchun mazkur seminar janubiy koreya va markaziy osiyo mintaqasi o'rtasidagi mazkur yo'nalishdagi hamkorlikni yanada rivojlantirishda katta ilmiy amaliy ahamiyatga ega tadbir so'ngida tomonlar bir qancha xalqaro konferensiyalar o'tkazishga kelishib oldi